Assalomu alaykum, ezgu istakli, xush niyatli, hamisha o'zgalarga yordam qo'lini cho'zishga shay bo'lgan aziz vatandoshlar, hurmatli yaxshilar. Mana yana oradan vaqt o'tib, fursat yetib, Mahalla telekanalining Odamiylik top shousiyla xonadoningiz mehmoni bo'lyapmiz. Ko'rsatuvimizni doimiy kuzatib borayotgan yurtdoshlarimiz yaxshi bilishadiki, biz hamisha bizning ko'magimizga, moddiy, ma'naviy daldamizga muhtoj bo'lgan insonlarning dardlariga quloq tutishga, ularning hasratlarini tinglash paytida imkon darajasida yordam qo'lini cho'zishga harakat qilamiz va bizning asosiy vazifamiz ayni mana shu insonlarning taqdiri haqida yurtdoshlarimizga xabar berish va dalolat qilishdan iboratdir. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlarimiz, ekspertlarimiz. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlarimiz. Odamiylik ko'rsatuvining nomi yo'q, har bir insonni sergaklikka chorlaydi. O'zining vijdoniga, qalbiga bir qo'r nazar solishga undaydi. Zero odamiylik ko'rsatuvi orqali yurtdoshlarimizga hikoya qilinayotgan taqdirlarning barchasi kimgadir yaxshilik qilishga, yonidagi odamlarning holidan, ahvolidan xabardor bo'lishga, imkoni darajasida qo'ldan kelganicha yordam qo'lini cho'zishga undab kelmoqda. E'tiboringizni dastlab monitorga qaratishingizni iltimos qilamiz. Odamiylik ko'rsatuvining Telegram manziliga kelgan birinchi murojaat bilan tanishib olamiz. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida istiqomat qiladigan bir yurtdoshimizdan, vatandoshimizdan murojaat kelib tushgan edi. Biz ayni mana shu murojaat bilan ko'rsatuvimizni boshlashga qaror qildik. Mana uy joylarim ahvoli. Mana tegida fundament yo'q. Uy borgan sari to'kilib boryapti. O'zimni kuchim yetmayapti hozir bularni qilib olishga. Qurbim yetmayapti. Biz ayni mana shu tasvirlar, mana shu fotolarni ko'rganimizdan keyin bu oilani taqdiri bilan qiziqdik. Bilishimizcha ayni mana shu murojaat egasi Dilnoza Nazaraliyeva ismli yurtdoshimiz, yolg'iz ayol va ikki qizning onasi mana shu holatda Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida joylashgan Do'stlik qo'rg'onida istiqomat qiladilar. Albatta bu murojaatni o'zi yoq bizga hamma haqiqatni oshkor etishga ojizlik qiladi. Ayni mana shu murojaat izidan Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida ijodiy safarda bo'ldik va oilani sharoiti bilan yaqindan tanishishga muvaffaq bo'ldik. Hozir mana shu lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Ro'zg'or tebratish qiyin bo'lmayaptimi? 4 yil bo'ldi xo'jayinim vafot etganiga kelib onamga dedim. Onamkida ham ko'p sig'a olmadi. Kelin borligi uchun chiqish olmay shunga keldik bu yoqqa qizlarim bilan. Gaz yo'q edi, gaz tortkizib kirgizirdik. Qiynalib mahalladan endi yordam berishdi davlat tarafdan hokimiyatdan berishdi 2 million pul berishdi 1 million bolalar maktab uchun 1 million moddiy yordami deb o'sha pullarni yig'ib iloji boricha qiynalsak ham och qolsak ham deb gaz tortkizib olib kirdik yomg'ir yog'sa endi suv o'tyapti muammoyim shu uy joy ta'mirlab fundamenti yo'q tegida suv o'tyapti mana yo'llar loy bo'lib ketadi moshina kirmaydi suvni sotib olamiz yomg'ir yoqqan kuni bolalar majbur etik kiyib olib chiqishadi maktabga borib kelishadi yaqinmi bu yerdagi maktab uzoq hozir katta qizim 4 kilometr uzoqda o'qiydi moshinada borib keladi taksida kichkina qizim 5-6 kilometr uzoqda o'qiydi borib o'qib kelishadi ikkalasi kichkinam abitdan keyin kichkinam ham kechqurun kech qolib ketadi qorong'iga ko'chaga chiqib kutib turaman olib kelaman birga yo singlisi chiqib turadi birga shunaqa qilib olib kelib o'qib yurishibdi hokimiyatga portalga murojaat qilgan ekansiz bu murojaatlardan keyin qanday bir o'zgarish bo'ldi bir deyarli ko'zga ko'rinarli bir o'zgarish bo'ldimi
Portalga murojaat qildim. Portal saxovat ko'mak nimasiga qo'shib qo'ydik deyishdi. O'shandan ham kelib bir ikki marta o'sha pandemiya paytida produkt kelib tashlab ketishdi. Ha, 2-3 kilo, 2-3 kilodan salafanda olib kelib berib ketishdi. Yolg'on emas, 2 marta, 3 marta olib kelishdi. Keyin bir marta 200 mingdan odam boshiga deb 600 ming, unda sinim ham oldim deydi. Bular 1 million qilib tashlab ketishdi. Keyin bolalar kiyintirish uchun formasi uchun 1 million chiqargan ekan. Keyin u 1 million pulni olib, o'shanda ham ortiqcha narsaga sarflamadim. Moddiy yordam yozib berishdi, oyiga 375 mingdan. O'shani yig'ib hammasini bitta qilib, mana gaz tortkizib olib kirdim. Gazim yo'q edi. Kecha kuni mana 2 kun bo'ldi, uchuvchim ham yo'q edi. Mahalla ko'mimiz gaz boshlig'i bilan gaplashib, uchuvchiga olgizdirib berdi, 200 ming to'lovini qilib olib kelib, buni ham qarzga o'rnattirdim. Ustaning pulini hali berganim yo'q. Bugun mana mahallalarda siz kabi ayollar uchun ayollar daftari, temir daftarlari ochilgan. Mana shu daftarlarga ham tushganmisiz? Ular kiritganmisiz? Yo'q, hali lek onamnikida ota uyimda o'tirgan paytimda ro'yxatga olishgandi, lekin bu yoqqa adini bo'lib chiqqandan keyin hali hech kim ro'yxatga olib bir nima qilishgan yo'q. Qo'lingizda bir hunaringiz, ma'lumotingiz bormi? Yo'q, qo'limda hunarim yo'q. Mana qizlarim voyaga yetyapti, mana katta qizim turibdi hozir. Ana opa shaharda o'qish bo'lyapti, o'qishga boray dedi. Demak, lavha orqali qahramonimiz bilan ham tanishib oldik, murojaat egasi bilan. Demak, Dilnoza opaning 2 nafar qizlari bor. Avval ota uylarida yashaganlar va o'sha o'zaro kelishmovchilik yuzaga kelganidan keyin alohida chiqib ketishga majbur bo'lganlar. Mana shu vaziyat yuzasidan ekspertlarimizdan avvalo qanday fikrlar uyg'ondi, marhamat? Oilada 2 qiz voyaga yetyapti. Qizlar kelajakda ona bo'ladi. Onani qanday bo'lishi yoshlikda olgan tarbiyasiga bog'liq, ya'ni o'sha qizlarda qanday sharoitda shakllanganligiga bog'liq. Hozirgi sharoiti ancha og'ir, bir mushkulli vaziyatda. Men ishonchim komil Sadoqatxon, sizning barcha ko'rsatuvlaringiz o'z aksini xalqda, mutasaddi rahbarlarda bir o'z aksini topgan, yordam qo'li cho'zilgan, nihoyasiga yetgan, ochig'i bir ijobiy xulosasini topgan. Men o'ylaymanki, albatta bugungi ko'rsatuvingizdan keyin bu qizimizga kattagina moddiy yordam ko'rsatiladi. Uy joylari ta'mirlanadi. O'sha farzandlariga kerakli bo'lgan barcha jihozlar mujassam etiladi. Men bunga ishonchim komil. Rahmat. Biz ham umid qilib qolamiz. Har bir ona uchun juda ham qiyinki, farzandlarini shunaqa zax, sovuq uylarda dars qilishga majbur bo'lyapti. Bundan tashqari mana bir qizlari 4 km, yana bir qizlari 6 km naridagi maktabga borib o'qishga to'g'ri kelyapti. Bu masalalar onani albatta tashvishga soladi va farzandlarimga yetarlicha imkoniyat yaratib bera olmayapman degan bir aybdorlik hissi ham onani qalbini kemiradi. Hozir ikkita lavhani ham ko'rib turib, beixtiyor inson baribir xohlaysizmi yo'qmi? Bu holatni kelib chiqish sabablaridan ko'ra hozirgi holatdagi vaziyatdagi jarayonga insonda baribir xohlaysizmi yo'qmi bir achinish hissi paydo bo'ladi. Inson taqdirini o'zi bilmaydi. Bu singlimiz ham turmush qurishda misol uchun shunaqa holatga tushayin, turmush o'rtog'im dunyodan o'tib qolsin deb niyat qilmagan albatta. Mana bu holatda har tomonlama yondashadigan bo'lsak, men birinchi mutaxassisligim tibbiyot xodimi.
Bir yurda biz nihayette naziklik bilen, nihayette bir ihtiyatkarlık bilen yandaş edigen mesele, hani etkenizde kız boladı bunlar. Bu şekilde zahta, uzak müddet yaşaydıgan bosa, bunu salamatligiga putur yetadi. Birinci urunda. Cismani salamatligiga. İkinci urunda, hazırgi kunda endi atrofimizga, yon verimizga qaraydigan bo'lsak, asosiy qism xohlaymizmi yo'qmi, xalqimiz deyarli yaxshi sharoitda yashayapti. Buni tengqurlar ichiga borganda, bularda psixologik bir, haliga ma'naviy bir ruhiy ezilish holatlari ham paydo bo'ladi-da. Bu ham o'sha qiz bolani ayni bular balog'at yoshiga yetib kelyapti, mana katta qizlar bo'ladigan bo'lsa, bu ham albatta o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Ayni mana shu murojaat egasi bugun tomoshabinlarimiz orasida o'tiribdilar. Hozir ularni sahna markaziga chaqirsak, studiya markaziga va bizda ba'zi javob ola olmagan savollarimiz bor, o'zlaridan olsak. Marhamat. Demak, kutib olamiz Dilnoza Nazaraliyeva. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Dilnoza opa ko'rsatuvimizga. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Birinchi bermoqchi bo'lgan savolim, bilishimcha biz siz bilan Telegram orqali muloqot qilganimizni aytgandingiz. Men hattoki xorijga ishlashga ham borganman. Turmush o'rtog'im ham Rossiyada ishlagandilar degan gapni aytgandingiz. Bu voqealar qachon sodir bo'lgan edi? Turmush o'rtog'ingizni vafotidan bilan bog'liqmi bu? Shular haqida batafsilroq gapirib bering tomoshabinlarimiz sizni yana ham yaqinroq tanishlari uchun. Qancha yildan beri? 5-6 yil bo'lib qoldi. Birga borib ishlab kelardik. Sezonda borardik. May oyida ketib, oktyabrda qaytib kelardik. Nima ishlar bilan shug'ullanardingiz u yerda? Kafeda idishtog' yuvardim. Birga o'sha yerda yashab, idishtog' yuvardik. O'sha joyda o'zida edi yotar joyimiz ham. Xo'jayiningizchi? Qorovulchilik qilardi. Kechasi keyin uburka ishlari bo'lsa, shunaqa ishlar qilib yurardi. Demak, xo'jayiningiz qorovullik qilardilar. Siz mana hozir yashayotgan uy bu kimning uyi? Bu kimdir qurib berganmi yoki sotib olganmisiz? Men qaynota-qaynotalarimning uyida sharoit rasa og'ir. 72-yil qaynopacham bor, turmushga chiqmagan, uyda o'tiradi. Keyin 78-yil qaynakam bor. Qaynatam rahmatli o'tib ketdilar, qaynanam o'zi qolgan. Keyin xo'jayinim vafot etgandan keyin u yerda turishga umuman imkonim yo'q edi. 3-4 ta ko'rpacham bilan 2 ta qizim yetalab kelgan bo'lganmikiga. Singlim ham bor edi, singlim ham xo'jayini bilan nima bo'lib qop ajrashib qaytib kelgan edi, singlim bor edi. Endi hamma bitta uyda, 3 xonali uyda 16 ta joy yashardik, sig'madik. Kelin arazlab uyga ketib qolardi. Majbur bo'ldik o'sha yig'ib, o'qilib qarz havola qilib bo'lsa ham yo'lib chiqdim. Demak, bu uyni sotib olgansiz? Sotib oldim. Uyni ahvoli juda ham ayanchli rosti. Bu poydevori yo'q uy degani biz boya aytganimizdek, istalgan payt bosib qolish mumkin deganida bu. Hozir mana qish qorovli kunlar. Uncha yorug'lari kam edi. Yomg'ir yog'di kecha yaqindali bir yoqqanda uyda oldidan ham tushishni boshladi. Devordan loyla tushyapti. To'g'ri qo'ydik uyni ichiga. Bitta ikkita devorlarga chiziq tushdi. O'shanga majbur bo'ldim keyin sizni topib murojaat qilishga. Mayli, siqilmang, yig'lamang. Bugun ro'zg'oringiz, tirikchilik nimaning hisobidan yuryapti? Daromadingiz nima? Dalada ishlardik. Dalada shan kunba ishlarga chiqardik. Men maktab boshlamasam, qizlarim bilan chiqdim. Maktab boshlandi, qizlarim maktabga chiqishni boshladi. O'sha endi yaxshi sovuq tushgandan beri ishga chiqa olganim yo'q uydaman. Demak, dala ishlarini qilasiz. Kuniga qancha pul berishadi ishingiz evaziga? Soatiga 4000, 5000 dan ishlardik. Yalaganimizcha ishlab qaytib kelardik. Ko'rsatuvimizda mana shu murojaat egasining onalari ham ishtirok etyapti, qizlari ham kelishgan. Assalomu alaykum onaxon, yaxshi keldingizmi? Tuzumsiz? Mana hozir qizingizni bizga yo'llagan murojaati yuzasidan fikrlashyapmiz. Bilishimizcha siz xabar olib turar ekansiz. Onalar kechasi borib yotaman yonida. Sizlar yolg'iz. Yolg'iz. Tez-tez kelib turasizmi uylariga? Har kuni kechqurun borib yotaman, ertalab qaytib kelaman. Uyingiz yaqinmi? Ha, yaqin. Zo'r emas uncha. Endi hozir uyini ahvoli juda ham og'ir holatda. Og'ir endi. Uyda kelinim bilan sal mojaro bo'lib turisholmadi-da, bo'lmasam olib turdim birga. Aytyapti, mana 16 kishi, 11 ta navaram bor. 11 tasini olib qolib o'zi hozirgacha ham qarayman 11 ta navariga. Endi bularni qizlari katta-katta bo'lib qoldi. Sal kelin bilan aytishib deyishib qolishib murosa bo'lmay, mayli o'sha uyda o'tiradi deb olmoqdik. U uyni buzib boshqatdan uy quraman yoniga. Ketaman Rossiyada ishlab kelib quraman deb niyat qilgan olgan edi buni.
İlacı yokudan çıkıp oturuşka mecbur buldu. Bizim yoldan bir işe hareket kıldık. Lekin hocayının pensiyonerler. Ben hali pensiyaya çıkmadım ben. Bitti oğlum bur. Tör kız bular. Bundan keyingi kızım hem ajrashgan hocayını bilen. Üçte kızı vardı. Oğul tuğadı yani uylanıp gitti. Oğul tuğu verdi. Keyingi uylangan. Kız farzan korgeler üçün ajrashıp gitti. Üçte kız farzandı bilen. Kaytıp gegen. Uylanıp gitken küyüm hazır bola çakalı. Üçte kızı varga. Hakimiyet tomonidan hazır bize ümit mahalle var. O şehirden doğum kurup. Allah'a da uy birgen. Ulanga üç kanalı yakşı uylardan. O şehirde yaşayış yaptı. O şehirde üç ala kızı bile yaşa yaptı. Uyam çıkıp gitti. Ondan ki nene bunu çıkıştırmadı. Buyam o şey eski uyu bulsayım o şeye çıktı. Siz isminiz kim? Esselamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. İsminiz kim? Oğulay. Oğulay? Yığlamayın. Daha halese bu kursatuğunu kurgenden keyin yurttaşlarımız sizlerini bir ıssıkını, yakşı şaraitli üylerde ders kılışınız için, yakşı şaraiti yaşayışınız için hem imkan derecesi yordam beradi. Hozir savollarimizga yig'lamasdan javob berasizlar, xo'p? Siz qaysi fanlarga qiziqasiz? O'qishlaringiz yaxshimi maktabda? Yaxshi. Qaysi fanlarni yaxshi ko'rasiz? Adabiyot, ona tiliga qiziqaman. Onangizni qiyin ahvollarini o'zlaridan ham ko'p eshitgan bo'lsangiz kerak. Mana shu qiyinchilikda katta bo'lyapsizlar. Oyizlar qiynalgan, yig'lagan paytlarida nima deb dalda berasiz onangizga? Unchali yig'lagan ko'rmaymiz. Yig'lasalar gapirmay yig'laymiz bizlar. Bularni hozir gaplarini eshitib, ikkita qizga, bularni o'zlariga qarab turibman. Bular umuman yolg'on gapirishni bilmaydigan ayol. Va o'ta darajada oriyatli ayol. Masalan, menda shu narsa yo'q. Shunga yordam beringlar deb ham bemalol ishlardan chiqib so'ray olmaydigan ayol. Qizlarda ham men xuddi o'sha narsani ko'ryapman. Endi qizlar qarang, men juda ham achingan joyim hozir lavhani ko'rish jarayonida. Qizlar ertaga ona bo'ladi-da. Bunaqa muhitda, bu joyda yashaydigan bo'lsa, kasal bo'lib qolsa, ular ertaga qanaqa farzand ko'radi? Undan tashqari, ularda juda yaxshi qobiliyat bo'lishi mumkin, tug'ma qobiliyat. Lekin mana shu muhitda, mana shu holatda yashaydigan bo'lsa, o'ladi qobiliyat. O'sha bor qobiliyat ham yo'q bo'lib ketadi-da. Keyinchalik o'zlarini tengdoshlari bilan, tengqurlari bilan bitta davrada o'tirgan vaqtida o'zidagi o'sha bor qobiliyatni ham ko'rsata olmaydi, qimtinib o'tiradi. Nimaga? Mana bu muhitni ta'sirida. Biz aytamiz, hamma narsani moddiyat hal qilmaydi, hamma narsa pulga bog'liq emas deymiz, lekin moddiyat ko'p narsani hal qiladi. İnsonni bolaligi shunaqa yo'qchilikda o'tsa, otasizlikda o'tsa, bularni barchasiga sabab o'sha kambag'allik, yo'qchilik sabab. Dilnozipa, men boya ko'rsatuv avvalida ham aytdim. Sizga ko'ngildan xolis yordam beradigan insonlar topilmadimi? Mana shu holatingizni ko'rgan, bilganlar, yaxshi odamlar bo'lmadimi, uchramadimi? Yo'q, uchragan yo'q. Bitta shu mana mahalla ko'mimiz da qaynatam uydan kelganimda aytayapman, ikkita kurpacha bilan kelganman. Bu uyga chiqqanimda hech narsam yo'q edi. Tagimga solgan palasim yo'q edi. Eski uchta to'rtta eski kurpachalar bilan chiqdim, palasim yo'q edi. Mana shu mahalla ko'mimiz yo'qdim. Ikkita gilam olib kelib sovib ketdilar. Bitta shu yordamlar. Boshqa oddiy odamlardan yordam bo'lmadi demak. Yo'q. Mahalla raisiga yuzlanamiz. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Assalomu alaykum. Nozaxo bo'tga bu uyda bultur noyabr ayida sotib olgandi. To'g'ri. 50-yil qurilgan uylar bilan. Bu yerda hech kim yashamaydi. Egasi boshqa bitta odamga sotgan, bu odam ham shu yerga olganda shu yerga qolib ketgan. Bu joyda uzoq masofa. Aholi qo'ni-qo'shni uzoqda. Gaz ham kiritmagan edi. Ilgarigidan kirmagan gaz. Odam bo'lmagan bu paytda. O'zlari gaz kiritibdilar. 93-yilda gaz kirgan mahallaga. Bu paytda u yerda odam yashamagan. Mana o'zlari onasi yordam qilib, osha qilib turba qildi, hozir o'zlarim aytib turibdi. Doim ravishda xabar olib turamiz. Lekin hozir mana shu paytda o'zida aytganman. Yo'q qizim, bu yerda iloji bo'lsa buzib tashlash kerak bu eski uylarni. Endi men o'zim mahallada shu yerda tug'ilib o'sgandek, har bir insonni bilaman. Hozir Dinozaxon aytib o'tiribdilar. Turmushda Sirdaryoga turmushga chiqqanda onalar kelib qolgan, to'g'ri. Hozir temir daftarga olganmiz moyadan boshlab. Hozir temir daftarda bor deymiz. Bor, temir daftarga olganmiz. Men o'zi xomi topib
Şunu kuru veriş, kayıtlı kılıç tüş katı mablağ gerek. Ötte bize cöyler deyende, katta taşkılatı özümüzü yok. Kişkene gene mahalle. Kişkene mahalle. Kişkene mahalle değil mi? Orta hal aileler değil mi? Orta hal aileler. Şunu anlıyorsun. 2162 kanadın yaşaydı, ahal yaşaydı bize de. Kişkene gene mahalle. Çünkü bu da halası bu ailege, ben özüm niyetimiz değil, yani bunların da namamaz. Loji bo'lsa u yerda hozir u yerda homiy topib harakat qilishni ham biz boshlaganmiz, aytganmiz ham. Hokimiyatimiz tomonidan xabari bor. Bular endi uy joyga ham yozganda. Uy joyga ham biz ham mahalladan da'vatnoma qilib beramiz, nimasini sharoiti bo'yicha bilamiz. Tugaganmiz. Ötte imkoniyat yo'qda yashashdi. Men shuni aytganim shu. Ko'rinib turibdi, demak, mahalla oqsoqoli vaziyatdan xabardor. Bitta xulosa qilish mumkin. Bu oilaga hashar yo'li bilan uy qurib berish kerak. Ko'pni yordami bilan, ko'pni bosh qo'shishi bilan, hamma bir yoqadan bosh chiqarishi bilan bitadigan ish. Xalqimizda azaldan hashar degan bir tushunchalar bo'lgan, azaldan uyi yo'qlar, shunaqa boquvchisini yo'qotganlarga hashar yo'li bilan uylar butlab berishgan. Mana shu an'analarni tiklash payti keldi. Ajabmaski, mana shu ko'rsatuvni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, xorijda mehnat qilayotgan musofirlarimiz, chunki bizni xayriyalarimizda eng faol ishtirok etadigan insonlar bu xorijdagi yurtdoshlarimiz, biz buni alohida ta'kidlashimiz kerak. Biz ko'rsatuvimizning avvalgi sonlarida e'lon qilgan xayriyalarimizda ham xorijda rizq terib yurgan yurtdoshlarimiz, musofirlarimiz juda katta hissalarini qo'shishgan, beminnat yordamlarini berishgan. Biz albatta bu yordamlarni ham aytishimiz lozim va ayni mana shu oilaga yordam kerakligini tasvirlardan ko'rib turibmiz, isbotini ko'ryapmiz. Mana mahalloq soqoli onalari gapiryapti. Farzandlarini o'ksik qalb bilan o'sayotganligi ko'rinib turibdi. Bunga ortiqcha izohga aslo hojat yo'q. Faqat bularga yordam berish kerak degan yagona xulosa bor. Ko'rib turib juda ham ayanchli holat, juda ham yomon holatga keldik, lekin achinish bilan birga ayol sifatida o'zim ham sizga maslahatlarim bor. Hozir aytvasiz, o'zimda hech qanday hunar yo'q. Bir xotin-qizlarga aralashib bir tikuvchilik, shunda mana qizlarimizga xudo xolisa sarpolar tikiladigan kun keladi. Bularni yaxshi joyga uzatiladi. O'zi qo'lingizdan kelmaydigan ayolga o'xshamaysiz, deyman. Aytvasiz, Rossiyaga bordik, idishtovo yudik deysiz. Albatta, intilganga tole yor deyiladi. Har doim ayniqsa ayollar bola chaqasini mana bunaqa ko'z yoshlarini ko'rganda o'zidan keladi go'xi. Men buni faqat siz qiling, o'zingiz qiling demoqchi emasman. Sizdan ham harakat bo'lsa, yaxshi hunarni egallasangiz va o'zimiz ham ana shunday oilalarga yordam bersak degan edim. Chunki kimgadir yaxshilik qilish haqidagi voqealarni eshitamiz, hikoyalarni eshitamiz de. O'zimizchi degan savol ham keladi. O'zimizchi deb ana shunaqa oilalarga bizni ko'rib turgan ana shu teletomoshabinlarga ham yordam berishlarini istar edik. Tikish bitishga o'quvingiz qanday? Biz homiylarimiz bor, Gulchiroy Fashion nomi bilan faoliyat ko'rsatadigan homiylarimiz, hamkorlarimiz bor. Ular mana shunday yolg'iz ayollarga, imkoniyati cheklangan insonlarga, ayollarga ko'proq hunar o'rgatishadi. Bepul hunar o'rgatadilar Gulchiroy opa. Agar sizda mana shu sohaga bir qiziqish bo'lsa, biz yo'naltirib qo'yamiz va siz bemalol o'sha kelin sarpolarini tikish va pardalarni tikish bo'yicha mutaxassis bo'lishingiz mumkin. Qiziqishim bor, albatta. Imkoniyatim bo'lganda, ha, qiziqib o'rganardim. Mana katta qizim o'zi ham chevarchilikka qiziqadi, to'qishlarga. Oldin imkoniyatim bo'lganda narsalar olib kelib berardim, to'qish narsalariga qiziqadi. Hozir bu yoqqa ko'chib chiqarimizdan berish narsaga imkoniyatimiz bo'lmay qolganligi uchun, ortiqcha narsaga pul sarflamay qolganligi uchun o'shanga nimam yo'q. Biz ishonamizki, sizni ko'rsatuvdan keyingi taqdiringiz albatta o'zgaradi, yaxshi tomonga o'zgaradi. Va biz yana bir marta mana shu savobli ishga savob talab yurtdoshlarimizni chaqirib qolardik. Zero bir ko'ngli buzuq insonni qalbini obod etish qanchalar bir savobli amal ekanligini Hazrat Alisher Navoiy necha asrlar avval bizga o'qitirib ketganlar va bu dinimizda ham, o'zbekchiligimizda ham yozilmagan qonun sifatida qaraladigan qadriyat. Beg'araz yordam xayriya fondi odamiylik ko'rsatuvining doimiy hamkori. Dilbar opa, bu oilaga biz amaliy qanday yordam bersak bo'ladi? Rejalaringizni, imkoniyatlaringizni chamalab o'tiribsiz. Kuzatyapman. Homiylarimiz ham ko'p, o'zimiz ham mana beg'araz yordam fondidan juda ko'p odamlarga yordam qilamiz. Ularga ham xudo xolisa
Yordam qilamiz. Hashar yo'li bilan uy butlab berishga imkonimiz yetarmikan? Yetar, yetadi, yetadi. Yetadi. Shunchasini epladik-ku. Nasib bo'lsa. Yaxshi bo'lib ketar Alloh taolosi. Inshaalloh. Qushnida opa, odamiylik xayriya do'konidan bu oilaga qanday yordam ko'rsatsak bo'ladi? Hozir mana bu oilani ahvolini ko'rdik, uy joyini. Ularni boqimanda deb bo'lmaydi, harakat qilib ishlab o'zlari mana hech bo'lmasa yer bo'lsa ham opti, yaroqli bo'lmasa ham uy joy qilishga harakat qildi. Bu qiz bola endi taqdir. Albatta. Harakat qilib qancha urinmasin, ayol kishi baribir ojiza bo'ladi, kuchi yetmaydi. Yonida bir yordamchi tirgak bo'lmagandan keyin qo'llaydigan, o'zi harakat qilgan bilan bo'lmadi. Yaqinda bizga bir ayol telefon qildi menga o'zimga. Kimga yaroqlik eshik romlar kerak bo'lsa, aytinglar dedi. Mana hozir telefon qilishyapti, yordam beramiz deganlar. Xudo xolasa shunaqalardan xayriya qilib yig'ib uy joyiga yordam berishga harakat qilamiz. Hozir birinchi navbatda birinchi masala o'sha uyni, demak, avariyaviy holatga kelib qolgan uyni butunlay buzib tashlab, boshqatdan qayta qurish kerak. Va qayta qurish ishlari endi hozir qish qirovli kunlar yaqinlashib qoldi, bahorga boradi. Yaxshisi xayriyani e'lon qilib, mana shu mablag'ini to'plash darkor. Biz hozir ekranlaringizda plastik karta raqamlarini e'lon qilyapmiz aziz yurtdoshlar. Demak, ayni mana shu oila uchun quriladigan imorat uchun sarflanadigan mablag'lar to'planadigan xayriya kartasi. Mana shu kartaga mablag'laringizni yuborishingiz mumkin bo'ladi. Yurtimizda xayr saxovatli insonlarimiz juda ham ko'p. Dinoz opa, asosiysi siz yaxshilarni borligiga umidingizni, ishonchingizni so'ndirmang. Yaxshi odamlar juda ham ko'p atrofingizda. Sizga duchor bo'lmagan bo'lishlari mumkin, lekin siz haqingizda eshitishgan, ko'rishgan oliyoq, meni nazarimda qalbida bir mehr oqibati tirik insonlar hech biri jim tura olishmaydi. Va biz ko'rsatuvning keyingi sonlarida ayni mana shu xayriya natijalarini ham e'lon qilamiz va Dilnoz opani ikki farzandi bilan yangi uyda homiylar ko'magi bilan qurilgan o'sha saxovatli yurtdoshlarimizni yordami bilan butlangan imoratda tasvirga olish jarayonlarini amalga oshiramiz va o'shanda umid qilamiz, ishonamiz. Sizni ko'zlaringizda faqat sevinch yoshlari, farzandlaringizni ko'zlarida faqat ertangi kunga ishonchni ko'ramiz. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz, Dilnoz opa. Siz bilan xayrlashishdan oldin beg'araz yordam xayriya fondining sovg'alarini topshiraman. Marhamat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nega men bunaqaman buvajon, nega axir? Hozircha qalbing uyg'onmagan. Vaqt soati kelganda uyg'onadi. Menga tomdan quluz ber. Bunisi nima? Uni yemas, qizilini. Ismin Toja? Ko. Tojaxon, endi men ham boshqalardek emasman. Qalam puliga 500 tanga berasiz. Uni olib qochib ketaman. Qanotdan tosh, yo'l to'sarlar. Bir bosqinchi. Shu paytgacha baxt nima ekanligini tushunmasdim. Mahalla telekanalda o'tkazib yubormang. Men sizni uylantirib qo'ysam nima deysiz? O'zim so'ramasam mendan mensiz. Voy nima deya? Men qobiliyatini uylayapman. To'yvalyapti, to'y dada. Yo'q, shunaqa. Dada, to'y. Ichingizda jon-jon deb turibsiz-ku? Ha? O'tir, o'tir, o'tir. O'tir, gapir. Oppa siz, menga qarang, bu yerda nima qilib yuribsiz? Bu kishi nega bizni hadebsiz atrofingizda girdi kapalak bo'laveradi? Kerak emas, yig'ishtiringlar. Toy bo'lmaydi. Uylanmayman. Mahalla telekanalida tomosha qiling. Men Nabiyev G'ani, 1904-yili Toshkentda qassob oilasida tug'ilganman. Shu kundan boshlab umrim o'zbek kinematografiyasi bilan bog'liq bo'ldi. Aksiya inqilobchi millatchi ekansiz. Filmlarimni rus va boshqa millat vakillari bilan yaratsam, qanday qilib millatchi bo'laman? Qamoqdan chiqqan kunlari nabakam biroz xomush edilar. Tohir va Zuhra O'rta Osiyo xalqlarining eng sevimli va eng ommalashgan afsonalaridan biri. Mahalla telekanali. Ajib xotiralar manzili. Ko'rsatuvimizning avvalgi sonlarini kuzatib borayotgan yurtdoshlarimiz, muxlislarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Biz nafaqat o'zlari yordam so'ra murojaat qilayotgan yurtdoshlarimizning, balki yon atrofida yashayotgan insonlar haqida dalolat qilayotgan ogoh insonlarning murojaatlarini ham ko'rsatuvimiz orqali namoyish etib kelyapmiz. Biz hozir so'z ochadigan inson haqida
juda ham ko'p yurtdoshlarimiz yaxshi bilishadi. Zero bu mavzu juda ham ko'p telekanallar orqali ham, ijtimoiy tarmoq orqali ham ko'p marta trendga chiqqan mavzu sanaladi. Yaqinda bizga Bibi Sora Turopova ismli bir shoira opamiz murojaat yo'lladilar Telegram manzilimizga. Assalomu alaykum. Hurmatli, aziz, qadrdon mahalla kanalini odamiylik ko'rsatuvini tilib tinchimas, mehnatkar, elimni, yurtimni tinchligi, xotirjamligi, yaxshi kunlarida xizmat qilib yurgan aziz ijodkor qizlarim, o'g'illarim, ukalarim. Murojaatim sizlarga mahalla kanalining ijodkorlariga shuki, shoir Shamsiddin Sadoiyni ahvollari, bemorliklari, oilaviy sharoitlari juda qiyin ekanligini aytgim keldi. Juda ham qiyin. Qiyin deb aytib bo'lmaydi, hali osongina qiyin emas, juda qiyin. Bu odam juda og'ir kasal bo'lib qoldi, har tomonlama. Ayollari Iqboloy yugurmagan joyi boshini urmagan devori qolmadi. Aytishga oson, bemorga qarash, bemor bemor emas, unga qaragan, bemorni boqqan odam bemor deydi. Yosh bo'lishiga qaramasdan boshiga ko'p sinovlar tushdi shu bemorlikda, shu pandemiya davrida. Bu ayolni sabriga, toqatiga, mehri muhabbatiga, hurmatiga, e'tiqodiga men tan berdim. Bir ayol sifatida, bir ona sifatida. Ilohim turmush o'rtog'iga Xudo shifoi komil bersin-da. Bittagina farzandi bulardan uzoqda yashayapti, shunga majbur, chunki Iqboloy ertalab ketib, kechqurun keladilar. Zangiotada, Balisada yotdilar, yoqqa qatnadilar har kun. Ertalab ketib, kechqurun shunday izillagan sovuqlarda qatnadi o'sha yoqqa 20 kun, 30 kun. Navoiyda yotdilar, Balisada kasalxonada, yoqda qatnadi. Hozir mana yurak kardiologiya markazida yotdi 20 kundan ko'proq, yoqqa qatnadi. Ertalab ketib, kechqurun kelib. Hozir endi yana bir kasalxonada yotibdilar, shahar kasalxonasida. Hozir ham ertalab ketib, kechqurun keladi. Nima qilish kerak bo'lsa qilyapti, o'zini yoqqa buyoqqa urib. Odamiylik ko'rsatuvini ijodkorlaridan so'ravim, shu oilaga yordam kerak. Uy-joy kerak, sog'ligi yomon. Hali davomli davolanadi, qachongacha uni Alloh bilguvchi. Iloyim Xudo shifo bersin. Qo'llaringizdan kelganicha imkoniyat darajasida yordam bersalaringiz, o'sha uy-joylarga ham, boshqaga ham, moddiy yordamlarga ham deb so'ramoqchiman. O'sha yosh go'dagini hurmati. Shoir Shamsiddin Sadoiyning nomi bugun san'atsevar xalqimizga juda yaxshi tanish. Bu insonni ayniqsa katta avlod vakillari juda ham yaxshi tanishadi. Zero o'zbek qo'shiqchilik san'atida bir durdona asar bo'lgan, juda ham ko'p qo'shiqlarni muallifi ayni mana shu ijodkor. Bu insonni taqdiri haqida juda ham ko'p gapirildi. Facebook tarmog'i orqali, bundan tashqari qator davlat va nodavlat telekanallarida maxsus ko'rsatuvlar tayyorlandi. Yana ham aniqroq gapiradigan bo'lsak, hozirgi paytda shoir Shamsiddin Sadoiy kasalxonada davolanyaptilar. Ahvollari juda ham yaxshi emas. Covid xastaligini asoratlari og'ir kechayotganligi sababli yurak xastaliklari ham qo'zib, mana shuni natijasida hamon muolajalarga muhtoj holatda yashayapti bir ijodkorimiz. Biz ko'rsatuvni ayni mana shu soniga bu ijodkorni taqdirini olib chiqqanimiz sababi to'g'ri, bu insonning taqdiri haqida juda ko'p gapirildi. Lekin bizni ko'rsatuvimizning yo'nalishidan kelib chiqqan holatda biz albatta insoniylik tarozusiga solgan holatda yana shu mavzuni ko'tarishga qaror qildik va hech qayerda aytilmagan fikrlarni bugun aytishga jazm etmoqchimiz. Shoir Shamsiddin Sadoiy ijodi bilan tanish bo'lmagan va u inson kim ekan deguvchi yurtdoshlarimiz va bizni ko'rayotgan tomoshabinlarimizga bir eslatma sifatida hozir e'tiboringizni yana monitorga qaratamiz va shoir Shamsiddin Sadoiy qalamiga mansub bo'lgan she'rlardan yaralgan qo'shiqlarni parchalarini birgalikda tinglaymiz. Tog'lar pastlab qolarkan burgutlari yiqilsa, yetti uruq kecharkan yigitsin sen yiqilsa. Düydeki yar sarıştan yıldızma,
davletin barda, avcin zorda, yoklap kiler hatta biganeler ham, biganeler ham. Bizni qulog'imizga xush yoqqan, hammamizning qalbimizdan allaqachonlar o'rin egallagan mashhur qo'shiqlarning muallifi Shamsiddin Sadoiy. Bir so'z bilan aytganda, davlating borida, avjing to'rida degan satrlarni yozgan insonni o'ziga bugun ko'mak kerak. Moddiy, ma'naviy ko'mak kerak. Birinchi o'rinda bu oilaga boshpana kerak. 63 yoshigacha mana shu to'plagan obro'-e'tibori, shon-shuhrati ham bir boshpana olib bera olmadi bu shoirga. Bu albatta juda katta fojia. Shunaqa katta qalbli inson, shunaqa katta bir shoirni hali hamon boshpanasiz ekanligi albatta har birimizni hayratlantiradi. Bibi Sorapa, sizga yuzlanmoqchiman. Mana bugun ekspertlarimiz safiga sizni taklif etdik. Sababi sizni bir dalolatingiz bilan va umuman mana shu oilani tanigan insonlarni bir murojaati orqali biz ko'rsatuvimizda aynı shu inson taqdirini olib chiqyapmiz-da. Shoir Shamsiddin Sadoiyni qachondan beri taniysiz? Umuman bu oilani ijtimoiy ahvoli haqida qanchalar xabardorsiz? Sadoiy bilan men 7 yildan beri Yozuvchilar uyushmasining Durmon Ejaz uyida yashayman-da. Qo'shnisizlar demak. Qo'shni, ular yonma-yon xonada turamiz. Uyushma raisi Sirojiddin Saidov, umrlari uzoq bo'lsin. Bu kishiga menga ham sharoit qilib berganlar. Ularga haliga yarim lyuks xona bepul qilib berganlar. Mart oyida boshlangan bo'lsa bu virus bular Navoiyga ketdi, chunki hamma joy yopildi. O'sha ijod uyi ham yopildi. Navoiyda banisada yotdi, bir ijara uylarda yashadi. Eshik derazasi yolg'ondan qurilgan, hali yangi uylarda yashadi. Bittagina 5 ga kirgan o'g'lini bu Iqbolxonning ayollarini onasi qarayapti hozir. O'shani qo'li. O'g'illari, demak, onalarida. Ha, 5 yashar bola o'z bolani donoligini ko'ring. Hozir bu Iqbolni men bir qahramonam degim keladi-da. Har kim har xil o'ylaydi, tanasi boshqa dard bilmaydi deydi bizda. Bu ayolni ertalab chiqadi, nonushta yoqiladi, yoqmaydi. Bu odam banisimi, banisa ko'chib yuribdi 7-8 oydan beri. Banisaga Zangiotaga kechasi 12 birlarda qaytib kelgan joyi bor. Bu qahramonlik bo'lmaydi nima? Bir yosh ayolga masalan, hozir ham gorbanisada yotibdi, shahar banisasi. Yaqinda kardiologiyadan chiqdi. Yuragiga havo yetmaydi. Kislorodda yashay ekan hozir ham. Xonasiga ham Ozodbek umri uzoq bo'lsin, Nazarbekka. Ozodbek qarashayapti-da. Yordam berishyapti. Xalq ham yordam berdi endi ozmi ko'pmi, lekin qo'ldan berganga qush to'ymaydi. Albatta. Ozodbek butun bo'yniga olib qarayapti-da hozir. O'tgan yili 2019 yil avgust oyida telefon bo'lib qoldi Shamsiddin Sadoiydan. Dilfuza, sizdan bir yordam so'ramoqchi edim dedilar. Ustoz, bajoni dil qo'limdan kelsa dedim. Keyin Dilfuza, endi har kimga ham ayta olmayman boshimga tushgan nima deydi, sinov dedilar. Hozirgi sharoitimni dedilar, birovlarga aytgani ham uyalaman. Sizga dedilar. Va Iqbol oy bilan dedilar gaplashing dedilar. De telefonni Iqbol oyga berib qo'ydilar. Avgust oyi 2019 yil. Iqbol oy opa, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Biz shu kvartirada turardik, bilarmidingiz? Yo'q, bilmas edim. Chilonzor Oqtepasida ancha yillardan beri Sadoiyni yashashlaridan xabarim bor edi, lekin bunaqa ijara uyda yo'q, yo'q. Hayratlandim. Ijara uyi bo'shatishga to'g'ri kelib qoldi. Uy egasi uyni remont qilib, qimmatroq 400-500 dollar atrofida pulni mo'ljallayapman. O'shanga yo'q, sizlar pulni to'lashga mayli to'layman desanglar, bajonidil qolinglar, men uyni remont qilib beraman yoki bo'shatinglar dedi. Tez. Shu sababli keyin bular 2 ta sumka kiyim-kechak, 2 ta sumka kitob, daftarlar bilan shu ko'chada qoldik deyishdi. Keyin mayli mayli dedim, mayli deb adresi bularga aytdim, ular olib kelishdi. Bolani o'yinchoqlari, 2 sumka kiyim-kechak, 2 sumka kitobdan boshqa narsa yo'q. Olib kelishdi-da, uyimdagi oila a'zolarimga tanishtirsam, qo'ysinchi, unaqa bo'lishi mumkin emas, ishonishmadi, hayratlanishdi. Yo'q, keyin kitoblarini bir Hadicha degan meni bir kichkina jiyanim bor edi, unga sovg'a qildilar, shu o'g'illari bilan yoshi teng keladi.
berseler keyin uni ketishgandan keyin kitobni varaqlab voy shu odam shunaqa ahvolda yashaydimi deb uyimdagilar ajablanishdi-da. Shu o'rinda aytishimiz kerakki, Dilfuza paga o'xshagan, Bibi Sora paga o'xshagan insonlar bugun juda ham bizga kerak. Sababi bu insonlar yonida yashayotgan yordamga muhtoj odamlar haqida xabar beryapti. Mana ijodkorni hayotini, taqdirini, qanaqa og'ir kunlarni boshdan kechirganliklarini va bu istiroblar, bu qiyinchiliklar hamon davom etayotganligini bildik, eshitdik. Qanaqa fikrlar uyg'ondi tomoshabinlarimiz, ekspertlarimiz? Men Shamsiddin akani 20 yil da bilaman-da. Oldin ko'p ashuralarini eshitgan, ko'rmaganman. Marhum ustozim O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Haydarov bilan billa endi biz ham shu qishloqlardan kelib shogird bo'lib tushganmiz. Shunda Shamsiddin aka endi mana hozir shu Nuriddin aka oldiga kelardilar-da. Juda ko'p birgalikda mana G'ulomjon aka ustozlarimiz Yoqubovlar juda ko'p mashhur san'atkorlar shu kishining she'rlarini aytgan. Men Shamsiddin aka bunaqa hayotda bunaqa og'ir holatda tushganini men bilganim yo'q. Hozir bugun shu narsani bilyapman. Sog'liqlari yaxshi bo'lib ketsa, yana e'tibor bo'lib, hali yana qanchadan qancha bir xalqimizga yaxshi bir foydasi bo'ladi yodini deb o'ylayman va imkon qadar mana shu ko'rsatuvdan keyin bir xalqimizdan bir murojaat qilmoqchimanki, bir hayotlarini bir qarigan holatda bir iziga tushib ketishiga bir sabab bo'lsak, yaxshi ish bo'lardi. Albatta. Bizning niyatimiz shu. Ekranlaringizda ko'rinib turgan plastik karta raqamlariga o'zingizning imkoningiz darajasidagi mablag'laringizni yuborish orqali xayriyamizda ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi va biz mana shu ko'rsatuv orqali bizni ko'rayotgan, kuzatayotgan yurtdoshlarimizga yana bir murojaatni aytmoqchimiz. Yoningizda yashayotgan, yordamga muhtoj bo'lgan, e'tibordan chetda qolgan insonlar haqida bizga xabar bering. Balki ular o'zlari bizdan yordam so'rashga imonayotgan bo'lishlari mumkin. Ayni fursatlarda esa shoir Shamsiddin Sadoyning rafiqasi Iqbolxon Ergashovani studiya markaziga chaqirib qolamiz. Assalomu alaykum. Avvalam assalomu alaykum hammalaringizga. Xush kelibsiz. Rahmat ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun. Bu yuraklari shu o'pkalariga ham surunkali kasalliklar bo'lgan oldindan. Keyin serdechni astmalari ham bo'lgan. Biz shu kvartirada yashab kelganimizda kvartiraning egasi chiqinglar deb imkon berdi bizaga. Bir oy, 2 oy imkon shu paytda ichiga chiqib ketinglar dedi. Shu payt ichida xo'jayinim Sirojiddin Said O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisiga murojaat qilganlarida ariza bilan o'sha bizaga mehmonxonadan joy ajratib berdilar. Alloh rozi bo'lsin o'kishidan. Katta yordam qildilar bizga. O'sha mablag'ni xo'jayinimni sog'liqlariga ishlatdik. Kvartiraga ketadigan mablag'ni. Biz kvartiradan chiqib mehmonxonaga kelganimizdan keyin ancha 4-5 oy yashagandan keyin mana pandemiya davri boshlanib qoldi. Karantin juda ham kuchayib biz chiqib ketishga majbur bo'ldik. Chiqib ketib shu anaqa transportlar ham yo'q bu paytda. Transportlarga odam anaqa yo'lovchilarni olib yurish ham man etilgandi. Shunda biz avtobusga zo'rg'a chiqib ilinib Navoiyga ketdik, Navoiy shahrida. Navoiy shahrida qarindoshlaringiz bormi u yerda? Navoiy shahrida singlim bor, singlim ham qaynonasiga ketib qolgan, xatirchiga. Biz nima qilishni bilmay Navoiy shahriga tushdik. Endi o'sha telefon qila oldindan kelinglar degan odamlarimiz ham insonlar ham olishmadi. Chunki Navoiydan karantin cheklovlari, avtobusga kelyapmiz, yuqtirgan bo'lsa bizga yuqtirib. Endi biz hech kimdan xafa bo'lmaymiz, nima qilmaymiz. Mashina ham o'tmaydi o'shanda. O'tsa ham tezlik bilan o'tib ketadi, to'xtamaydi. Bir muxlislari ayol kishi ekan, yoshlari sizday tanib qolib to'xtab, keyin anaqa o'zini yuki bor ekan mashinasiga boshqa bir taksini chaqirib bizani mindirib yubordi. U ham muxlisi ekan bizani manzilgacha yetib qo'ydi xo'jayinim. Yetib o'sha hadigi o'rtoqlarining uyiga bir 3 kun turdik. Endi baribir ham o'sha uyda egasining muomalasidan ham, gapidan ham endi chiqib ketinglar degan so'zni bilasiz o'zi ham, chunki aytmasa ham. Biz keyin majbur bo'ldik chiqib Buxoro viloyati G'ijduvon shahriga, G'ijduvon shahriga ketishga majbur bo'ldik. Hozir shoir qayerda davolanyapti hozirgi kunda? Hozir birinchi sonli bolnitsada. Birinchi shahar kasalxonasidalar. Keyin u kishini anaqa kislorod yetishmovchilikdan men yig'lab borib yig'lab kelardimda, kislorod yetishmovchilikdan ya'ni nima desam ekan, aytadigan gaplarini bilmay qoldilar. Mana har xil gap gapirayotgan bo'lib qoldilar, men qo'rqdim, shifokorga murojaat qildim. Nimaga bunaqa gapiryaptilar bu kishi? Sabab nima? Kislorod yetishmayapti. O'pka kislorodni yetkazib bermayapti dedi.
Hocanın kümünü kütarış gereket kılıyabman. Namadız incik bu kogalı. Kitabla it, kitabı bir deyle, kitabı iti bir aman. Kisler otdala hazır. Sog'ayib ketsinlar, Iqbol opa. Biz hozir so'nggi lavhaga e'tibor qaratishingizni iltimos qilardik. Ayni mana shu lavhada biz yuqorida ko'p marta ismlari tilga olingan Samoiddinni ko'rishimiz mumkin, ya'ni shoirning va Iqbol opaning farzandi. Ayni mana shu lavhada ko'rinadi. Shuningdek, kasalxonadan Samoiddinga otasining aytgan fikrlari ham aks etgan mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Samojon, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Uyuna yürüpsen mi? Ya maladis, maladis. Maladis. Burgut balam, burgut balam. Davletin bağırıda, avcın zöğrüde. Yıkılattılar hatta beganeler ham. Davletin yorguyla bahtin şöğrüde. Salamin olmaydı devaneler ham. Boynun yortay hancada oturmasın. İçmekin nokasının yolu şöğrüsün. Allah'ımdan söyle bebeği bahçesin, kılığa ilenge ustaneler ham. Bir şaşlı Samoiddin şiirini karayın, kandı manasını, mağzını çakıp oku yaptı da. İlahım bana şu farzandingizni rahatını kuruş, bir gelikte nasip etsin. Şair ham sağayıp ayakı turgerlerde farzandlarını, tuylarda uzları boş bulup yürsünler o. Sizlerin bir boşmanalı buluşunuz gibi biz ham bir sababçı bulup kalsak, islab yürseniz biz uzumuzu cüden baktığı kıskılamız. Aziz vatandaşlar, aynı mana shunday ko'tarinki kayfiyatda, yaxshi niyatlar bilan odamiylik ko'rsatuvining navbatdagi soniga yakun yasaymiz va har safargidek ananamizga sodiq qolgan holda Hazrat Alisher Navoiyning o'sha qadrdon, eskirmas va o'lmas satrlarini yana takrorlaymiz. Odamiy ersang demagil odamiy, onang kim yo'q, xalq g'amidan g'ami. Aziz vatandoshlar, aziz yaxshilar, mehrli bo'laylik. Yonimizda yashayotgan, yordam kutib turgan insonlarning dardiga quloq tutishga, ularga bir mador bo'lishga, dardlariga shifo bo'lishga qalbimizda jur'atimiz hamisha bor bo'lsin. Odamiylik o'lmasin. Yaxshi kunlarda yana didorlashguncha.